Başlasak bu arada. Assalamu alaikum. Hurmatli alimler, kadirli hamkasblar. Men nimaga yig'ilishni alimler diye başladım. Çünkü oliy ta'lim muassasasida tahsil berishga kirishgan, auditoriyaga kirgan har bir ustoz ya alim ya alimlikka da'vogar. Bizning ustozlarimiz o'rgatardiki, bir mahallaga yashasang avval aniqlagin. Bu mahallada olim bormi? Yoki olimni ko'chirib kelgin bo'lmasa, yoki yashamagin. Ya'ni bitta mahallada, bitta hududda bitta olimni yashashi yerdagi barcha ma'naviy, ijtimoiy muhitga, farzand tarbiyasiga, mahalladagi hamma jarayonlarga ta'siri bo'lgan. Bu jamoatchilik nazoratini ham boshida turgan. Shuning uchun ham men bugun barchangizga olimlar murojaat qilyapman. Bugungi formatdagi yig'ilishimiz bizning tizimimizda ilk bor, ya'ni O'zbekistondagi barcha davlat oliy ta'lim muassasalarining barcha professor o'qituvchilari ochiq tarzda ishtirok etyaptilar. Eng muhimi vazirlikning YouTube'dagi video hosting orqali to'g'ridan-to'g'ri bugungi seminarimiz, bugungi yig'ilishimiz efirga ketyapti. Nima uchun? Birinchidan, shaffoflik, ochiqlik, ikkinchidan ko'p kuzatildi. Shundagina bizning yig'ilishlarimiz ijtimoiy tarmoqqa chiqadi. Keling, bu rasmiy chiqsin, biz o'zimiz chiqaraylik buni. Aholi jamoatchilikning fikrini o'rganaylik. Endi ba'zi bir tartiblarni kelishib olsak, birinchidan bugungi seminar yig'ilishimiz vazir boshchiligida ko'pi bilan 1 soat 15 minut davom etadi. Chunki bugun shanba kuni. Bugun tanqiddan men yiroq bo'lishga harakat qilaman. Qolaversa, boshqa sohalarda uchraydigan jarayon bizning yig'ilishimizdan keyin studiyalarda rektorlar, direktorlar boshchiligida yig'ilishlar davom etmasligi kerak. ATM xodimlari studiyalarni o'chirmaydi. Hamma tarqaydi. Bir soat, bir yarim soatdan ko'p bo'lmasligi kerak. Bugun shanba kun. Kirish qismida ham 20-25 daqiqa. Kirish qismi ma'ruzachimiz bor. Slaydlari bilan u kishi 25 daqiqa va yakunlaymiz. Endi bugun 96 ta oliy ta'lim, davlat oliy ta'lim muassasalarining 24541 nafar hamkasblarimiz bugungi masofaviy Zoom yig'ilishimizda ishtirok etmoqda. Bu juda katta kontingent. Bugun olimlarimiz, kafedra mudirlari, dekanlar, barcha rahbariyat ishtirok etyapti. Va yana vazirlik studiyasidan mana kuni kecha Samarqand arxitektura qurilish institutiga rektor etib tayinlangan Turkiyada Chidem Janbay Turk Yilmaz xonim ham vazirlik studiyasidan ishtirok etyaptilar. O'z tarjimonlari bilan ancha o'zi o'zbek tilini o'zlashtiribdilar. Demak, yig'ilishimizda asosiy ko'radigan masalalarimiz ta'lim sifati. Bugungi yig'ilishimiz ta'lim
sıfatiga bağışlangan. Bugün nodavlat, xususiy, xorijiy oliy ta'lim muassasalari filiallarini biz taklif etmadik. Çünkü ularda kredit modul tizimi joriy etilgan, o'rganadigan jihatlarimiz ko'p. YouTube'dan o'zlari ko'rib olishlari mumkin. Bugun davlat oliy ta'lim muassasalaridagi bu boradagi tartib-intizom haqida gaplashamiz. Albatta, talabalarning yashash sharoiti, sport, yurish-turishi, ma'naviyati, tarbiya, axloq, buni hammasi muhim. Lekin buni ta'minlashda kamida 4 tomon ishtirok etadi. Bu davlat o'zi, talabani, ota-onasi va ta'lim muassasasi. Lekin ta'lim sifatiga faqat va faqat ta'lim muassasasi javob beradi. Lekin bugun bu borada muammolarimiz juda ko'p. Biz 2017-yilgacha ham ma'lum bir vaqtni paxtada o'tkazdik. Mana shu bugun tong sahar o'sha podyezddan tashqariga chiqib, tong 6-larda dimog'imga birdan kuzning hidi, o'sha xazonlarning hidi urilganda beixtiyor xayolimga paxta dalasida yurishlarimiz esimga tushdi. Bolalar yuvinadigan suvini baklashkaga solib, yostig'ini yoniga qo'yardi isitish uchun. Qanday avaragarchiliklar va hokazo va hokazo. Paxtaga chiqmagan oliy ta'lim muassasalari, vazirlik markazida esa bu paxta davrida nima bilan shug'ullanganligini endi men aytmoqchi emasman hozir. Mana 2017-yildan boshlab muhtaram prezidentimiz, hukumat, rahbariyat faqat va faqat bizga sharoit ish haqqimizni ko'tarish, ustozning nufuzini ko'tarish bilan qancha choralar belgilandi. Ammo qaytim qanday bo'lyapti? Biz jamiyatga qanday kadr beryapmiz? Raqobat bardosh kadrlar bera olayapmizmi, yo'qmi degan savolni hammamiz ham o'zimizga bermadik. Men bugun butun oliy ta'lim tizimida faoliyat ko'rsatayotgan hamkasblarimizga minnatdorchilik bildirmoqchiman. Siyosiy tadbir prezidentlik saylovida talabalar va o'qituvchilarning ishtiroki 98.5% bo'ldi. Juda faol bo'ldi. Jamiyatning faol a'zolari ekanligimizni ko'rsatdik. Saylovga chiqishga targ'ib, saylov qonunchiligini targ'ib, hammasi bo'yicha oliy ta'lim tizimi peshqadam bo'ldi. Ming afsuslar bo'lsinki, 24-oktyabr kuni birgina oliy ta'lim muassasasining birgina fakultetida bo'lgan voqea butun tizimimizga qanaqa reaksiya, qanaqa aholini noroziligi olib kelganini hammamiz ko'rdik. Demakki, bir kishining xatosi birta oliy ta'lim muassasasi yoki bir kichik jamoadagi ishni to'g'ri tashkil qilinmaganligi qanaqa reaksiya, qanaqa rezonans berishini ko'rdingiz. Men bu voqeaga to'xtamoqchi emasman. Bugun yig'ilishimizni predmeti emas u. Ikkinchidan men yana rahmat aytmoqchiman. Bugun tibbiyot xodimlari kuni, bugun tibbiyot oliy ta'lim muassasalari, tibbiyot yo'nalishi bo'yicha mutaxassislar chiqarayotgan oliy ta'lim muassasalari soni 20 nafar, 20 taga yetdi hozir. Shundan 11 tasi sog'liqni saqlash vazirligi tizimida, qolganlari davlat universitetlarida butun shu sohaga xizmat ko'rsatayotgan kadrlar yetkazayotgan sog'liqni saqlash tizimi xodimlariga ham bugun bayram bilan tabriklaymiz. Yana bir yig'ilish boshida aytib o'tishimiz kerak. Bu ham ta'lim sifati bilan bog'liq. Oliy ta'lim muassasalarining reyting natijalari e'lon qilindi. Unga ko'ra birinchi o'rinda Toshkent irrigatsiya instituti. Men bugun jamoa to'liq qatnashgani uchun men jamoaga rahmat aytmoqchiman. Chunki har qanday liderni, har qanday rahbarni 80% holatda jamoasi kashf qiladi, jamoasi yuzaga chiqarib beradi. Marhum ustozimiz Bogdan Pardayevichni xotirlab, shuni mehnatlari 2000-yildagi mehnat natijasi bu. O'shanda kimdir qiynaldi, dod voy deganlar ham bo'ldi, lekin u kishining shu qattiq qo'lliklari, ilmni yaxshi tushunishlari bugun natijasini mana ko'rsatdi. Birinchi o'rinda faqat va faqat haqlariga duo, shuni boshlagan ishlarini davom etkizib, ruhlarini shod qilishimiz qoldi faqat.
Bu institut boyunca juda katta hujjat tayyorlanyapti. Jamoani baholasi juda ham katta. Yana ham kengayish, katta imkoniyatlar yaratilyapti. Yaqin kunlarda bundan xabardor bo'lasiz. O'zbekiston Milliy Universiteti, Toshkent Tibbiyot Akademiyasi, Samarqand Davlat Universiteti, Toshkent Moliya Instituti, Toshkent Davlat O'zbek tili va adabiyot universiteti, O'zbekiston Xalqaro Islom Akademiyasi, Toshkent Davlat Sharqshunoslik instituti, Navoiy Davlat Konchilik instituti, Buxoro Davlat Tibbiyot instituti jamoalarini ham kuchli o'nlikdan o'rin olganlari uchun men minnatdorchilik bildiraman, rahmat aytaman. Lekin yana bir hozir men yordamchilarimga topshiriq qilib bir jadval tayyorlattirdim. 15 ta o'tgan yilgi ko'rsatkichga nisbatan ko'proq pog'onaga ko'tarilgan oliy ta'lim muassasalarining ro'yxatini qilib beringlar dedim. Chunki bir yilda juda katta natija, masalan, Buxoro muhandislik texnologiya instituti bir o'quv yilida 28 pog'onaga ko'tarilgan. 50-inchi o'rindan 22-inchi o'ringa. Toshkent farmatsevtika instituti 22 pog'onaga ko'tarilgan. Men alohida rahmat, minnatdorchilik aytmoqchiman ham rahbarga, ham jamoaga. Andijon mashina sozlik instituti eng ko'p muloqot qiladigan rektor vazirlik bilan 20 pog'onaga ko'tarilgan. Navoiy davlat konchilik instituti 16 pog'onaga. Guliston davlat universiteti 14 pog'ona. O'zbekiston davlat xoreografiya akademiyasi 13 pog'ona. O'zbekiston davlat konservatoriyasi 11 pog'ona. Toshkent davlat yuridik universiteti 10 pog'ona. Toshkent pediatriya tibbiyot instituti 9. Samarqand davlat tibbiyot instituti 8 pog'ona. Toshkent davlat sharqshunoslik instituti 5 pog'ona. Qarshi muhandislik iqtisodiyot instituti 7 pog'ona. Urganch davlat universiteti 6 pog'ona. Termiz davlat universiteti 5 pog'ona. O'zbekiston xalqaro islom akademiyasi 4 pog'ona. Bularni bugun men vaqt ketkizib bo'lsa-da o'qishimdan asosiy maqsad jamoaga nima qilib bo'lsa ham minnatdorchilik bildirishim kerak edi. Bu jamoaning xizmati bu. Rahbarlar ularni boshini qovushtirishi, shubhatgacha hamma yig'ilishda yaxshilik bilan tilga olingan oliy ta'lim muassasalarida mana shunday o'zgarish bo'lgan. Endi dastlabki yig'ilishlarimiz berilgan topshiriqlar bo'yicha birgina 2021 yilning qabulida amalga oshirilgan revolyutsion o'zgarishlar haqida gapirmoqchiman. Buni xalq ham bilishi kerak. Buni bugun ota-onalar va talabalarning talabiga taklifimiz deb yozib tegizlar. Talabiga asosan YouTube kanalga ham qo'ydik. Endi tanqidga ham tayyormiz. Kimlardir boshqacha talqin qilishi ham mumkin, lekin men aytishim kerak. Qabul ko'rsatkichlari o'tgan o'quv yiliga nisbatan 25% ga oshirildi. Eng muhimi, buni xalqimiz bilishi kerak. Davlat granti asosidagi qabul ham 25% ga oshirildi. Iqtisodiy o'sha pandemiya munosabati bilan iqtisodiyotlar zarar ko'rgan bir vaqtda ko'pgina mamlakatlarda davlat grantlari qisqargan bir vaqtda 25% ga ko'tarildi. Ikkinchi muhim masala, imtiyozga ega bo'lgan barcha abituriyentlar umumiy kvotadan tashqarida qabul qilindi. Avval ota-onalar norozi bo'lardiki, imtiyoz ko'p berilyapti. Imtiyoz berilganlar hisobiga bizni bolalarimiz o'qishga kira olmayapti, kontraktga tushib qolyapti deb, lekin imtiyoz kvotasi alohida qilindi. Eng muhim yana bir revolyutsion qarorlardan biri. Sportchilarning sohaga tegishli bo'lmagan oliy ta'lim muassasalariga imtihonlarsiz davlat granti bekor bo'ldi. Ya'ni bu rektorlarimizga ko'p taklif edi bu. Sportchi ayniqsa yana bugun to'xtalmoqchi emasman, katta munozaraga sabab bo'ladi. Ular faqat o'zini yo'nalishi bo'yicha o'qiydigan bo'ldi. Lekin kelayotgan o'quv yilidan boshlab faqatgina Olimpiya va Paralimpiya Osiyo chempionlari, O'zbekiston chempioni degan soxta hujjatlar hozir prokuraturada o'rganilyapti. Yana bir yangilik, bu ham sizning taklifingiz bilan 5 yil stajga ega bo'lgan YouTube mutaxassislarni maxsus sirtqiga olish vazirliklar ro'yxatida Oliy ta'lim vazirligining o'zi yo'q edi. Oliy ta'lim vazirligining o'zi ham ro'yxatga qo'shilib hozir o'qiyapti maxsus sirtqiga. Eng muhim, men aytaman buni, bu bir revolyutsion qaror bo'ldi. Xorijdan o'qishini davlat oliy ta'lim muassasalariga ko'chirish davlat test markazi orqali amalga oshiriladigan bo'ldi. Ballar ko'tarilmadi. 98,5 ming hujjat topshirildi. 30 ming nafar o'qishga ko'chirildi. Bugun yig'ilishdan kelib chiqib, men aytmoqchiman, buni ota-onalar ham ko'radi.
xorijga o'qish istagi bo'lganlar ham ko'radi. Yaqinda biz buni e'lon beramiz. Kelasi o'quv yili bu o'tish ballari ko'tariladi. Chunki ta'lim sifati haqida gap ketyaptimi, hozir fikrimizni oxirida buni bilib olishar. Ichki ko'chirish turdosh bo'lmaganlarga cheklovlar o'rnatildi, talablar takomillashtirilmoqda. Magistraturaga qabul bo'yicha ham katta o'zgarishlar bo'ldi. Ikki bosqich bo'ldi. Davlat test markazi chet tilidan imtihon olishi yo'lga qo'yildi va eng muhimi 40 balldan yuqori o'qiyman deganlarga imkoniyat yaratildi. Keyingi bosqichda shu korrupsiyani oldini olish imkoniyat yaratish uchun shu o'rinda aytib o'tishim kerak. Kelasi o'quv yilidan xalqaro va milliy sertifikati borlargina hujjat topshiriladi. Biz ikkita yo'lni ko'rayapmiz. Mutaxassislik fanlarini yo bekor qilamiz, yo davlat test markaziga o'tkazamiz. Ikkita yo'ldan biri. Chunki 8 semestr o'qigan, u mutaxassisligini ham belgilab beradi, diplomini ballar. Agar turdosh deb boshqaga o'tadigan bo'lsa, mutaxassislikdan olish kerak desangiz agar. Unda uni ham test markaziga o'tkazish choralarini ko'ramiz. Oliy ta'lim muassasasi faqat o'qitishga, qabuldan imkon qadar uzoqlashamiz. Bu ham bir yo'nalish bo'ladi. Keyingi masala, bugun biz muhokama qiladigan masala o'qishni ko'chirishdan to'liq voz kechilib, akademik mobillikka o'tishga olib keladi. Kredit modul tizimining to'liq bo'y ko'rsatish. Endi keyingi yo'nalish bu raqamlashtirish. Hurmatli yig'ilish ishtirokchilari, qaysi sohada, dunyo tajribasida tizim raqamlashtirilsa, inson omili minimallashtirilsa, korrupsiya bo'lmaydi. Noto'g'ri ishlar bo'lmaydi. Shuning uchun KIMS dasturi hammangizga ma'lum, kim bu bilan ishlayapti, kim ishlamayapti, alohida rahbarlar bilan gaplashamiz, lekin hurmatli hamkasblarimiz ham bundan manfaatdor bo'lish kerak. Ma'muriy, o'quv, ilmiy, moliyaviy yo'nalishlar bo'yicha hammasi raqamlashadi. Bu nimani beradi? Ochiqlikni beradi, shaffoflikni beradi, adolatni beradi, vaqtni iqtisod qilishni beradi, eng muhimi xarajatni qisqartiradi har bir tizim bo'yicha. O'shaning uchun ham bugundan rektorlar kirishishi kerak. Jurnal degan tushuncha qog'oz varianti bo'lmaydi O'zbekistonda oliy ta'lim tizimida. Reyting daftarcha qog'oz ko'rinishida bo'lmaydi. Talaba guvohnomasini ham ID kartaga o'tkazish bo'yicha va unda barcha ma'lumotlar saqlanishi bo'yicha hujjat loyihasi o'tdi. Bu ham muhokamada hozir va dars jadvali. Har bir fakultetga kirganda katta-katta A1, A2 formatda chiroyli qilib o'quv prorektori tasdiqlagan dars jadvali endi bu ko'rsatkich emas. Vazir borganda, mas'ullar borganda talabani qo'lidan shunday smartfonni olib, uni ilovada ko'rsatib berish kerak. Dars jadvali uning telefonida bo'lishi kerak. Ota-onasining telefonida bo'lishi kerak. Men hozir xorijlik rektor hamkasbimiz oldida uyalayapman, buni endi qilyapmiz deyishga. Bu 10 yil, 15 yil oldin dunyoda, Yevropada, G'arbda, Sharqda qilingan narsa. Lekin hechdan ko'ra kech, har bir rektor, har bir o'qituvchi bundan manfaatdor bo'lish kerak. Va asosiy ma'ruzachiga so'z berishdan avval aytmoqchi edim. Hurmatli rektorlar, hurmatli hamkasblar, mana sizni guvohligingizda men aytmoqchiman. Oliy ta'lim muassasalarida hukumatning qarori bilan, o'zingizning tavsiyangiz bilan tutorlik joriy etildi. Tutorlikni joriy qilishdan maqsad nima? Professor o'qituvchilarni o'ziga asosiy ishiga xos bo'lmagan ishlardan ozod qilish. U sifatli dars o'tsin. Bu bo'yicha ham gapiramiz. Lekin mendagi ma'lumotga ko'ra pulimiz kam degan vaj bilan, boshqa vaj bilan endi bu reviziya tashlatiraman men. Audit boshladi tekshirishni. O'qituvchilarga yuklash holati bor. Hurmatli rektorlar, hurmatli rahbarlar, bir-birimizni hurmat qilaylik. Bu shunchaki kiritilmadi va buni kiritishni o'zi bo'lmadi. Tutorning ish haqi 4.3 million. Konkurs bo'yotib turgan ishga kelishga xalq ta'limida o'qituvchi lavozimidan qarib 2 barobar ortiq. Qanaqa parametrlar bo'yicha olishni ham biz aytdik. Vaqt juda qisqa. Buni to'ldirish kerakda fan o'qituvchisiga o'ziga sharoit qilib berish kerak. Fan o'qituvchisi fan bilan shug'ullanishi kerak. Bu alohida nazoratga olinadi. Yuklama qariyb 1000 soat o'qituvchiga. Men hozir o'qituvchilar ishtirok etayotgani uchun aytmayapman, lekin o'qituvchilarimizda ham
bir kısmı sağ olsun, vicdanen ders ötmeyapti hazır. Ben malol yarım saat geç auditoriyaga kechikib kelish, tayyor bo'lmay kelish va hokazo hozirini aytaman men alohida. Bugun biz xalqni oldida qarzdormiz. Nega? Eng ko'p blogerlarimiz, ommaviy axborot vositalari xodimlari, ota-onalar oliy ta'limdan norozi bo'lib postlar qo'yishadi. Men to'g'ri qabul qilaman uni. 800 mingga yaqinlashdi talabalar soni. Har biridan e'tiroz chiqyapti. Qaysi xonadon borki bunda oliy ta'lim muassasasi dargohini ko'rmagan odam bo'lsa, yo ota-ona, yo farzand, yo kelin, kimdir oliy ta'lim bilan bog'langan, yo hamma narsani eshityapti, ko'ryapti. Bitta yo'l o'zimizni rostlab olamiz, biz muvaffaqiyatga erishamiz. Qani birortangiz mana alohida lichkamga yozing, qani vazirlik bilan bog'liq nima byurokratiya qoldi? Nima korrupsion sxema qoldi markazlashgan? Faqat shaffoflik, adolat bu tizimga dog' tushmasligi kerak degan g'oyada ishlayamiz hozir. Lekin pastda juda ko'p signallar kelib turadi. Bekorga haligi bo'limlar ochilmadi. Nazorat bo'limlari. Endi asosiy muddaoga ko'chamiz. Kredit modul tizimini joriy etishdagi asosiy muammolar. Hurmatli hamkasblar, 2021-2022 o'quv yilidan respublikadagi barcha 104 ta davlat oliy ta'lim muassasalari va ularning filiallarida o'quv jarayoni kredit modul tizimiga o'tkazildi. O'quv rejalari ishlab chiqildi va tasdiqlandi. Lekin o'rganishlar sohada juda ko'p muammolar mavjudligini ko'rsatmoqda. Birinchidan, oliy ta'lim muassasalari o'quv rejalaridagi fanlar tarkibi kredit modul tizimi talabi va maqsadlariga mos kelmasligi. Aksariyat muassasalarda tizimdagi o'quv rejaga eski o'quv rejadagi fanlar ko'rona ko'chirilgan. Ushbu fanlarning soatlari kreditlarda hisoblangan holda shakli o'zgartirilgan xolos. O'quv rejalarini xorijiy reytinglarning top 500 taligiga kirgan universitetlar o'quv rejalari asosida jiddiy qayta ko'rib chiqilishi kerak. Bugun vazirlikning talabini hozir vazirlik huzuridagi markaz faoliyati haqida, ta'limni rivojlantirish markazi faoliyati haqida ham gapiramiz. Rahbari ham almashdi. Hozir 80% xodim almashadi. Boshlandi proses. Eshitasiz. Ikkinchi, talabalarning mustaqil ta'limi to'g'ri tashkil etilmagan. O'zi kredit modul tizimining joriy etilishi professor o'qituvchi uchun rohati jon bo'lish kerak. Ya'ni talabani biz mustaqil ishlashi uchun katta yo'l ochib, ilm qilishimiz uchun imkoniyat baxt bo'lish kerak. Lekin ming afsuski, kafedralar, o'quv metodik boshqarmalar, boringki vazirlik bu borada o'qituvchilarni yukini yengil qilmadik biz. O'sha 1000 soat bilan avorasi chiqib, 1000 soatni qila olmasdan 7 ta fan olib avora bo'lyapti ular. 2 ta fandan ko'p fanni dars berib bo'ladimi? Kim bo'lishidan qat'iy nazar. Bir juftlik dars uchun qancha tayyorgarlik ko'rish kerak? 2 kun tayyorgarlik ko'rish kerak. 200 bet material o'qish kerak uning uchun. Lekin biz o'zimizni professional hisoblab auditoriyaga kiramiz, lekin anglamaymizki, bugungi talaba kechangi talaba emas. Talaba o'zi talab qilguvchi. So'rovchi degan uni qo'lida Wikipedia turibdi. Uni qo'lida YouTube turibdi, uni qo'lida elektron bibliotekalar turibdi. Uni endi kirib cho'pchak bilan aldab bo'lmaydi uni. Tayyorgarlik bo'lish kerak. Kredit modul tizimida talaba o'quv rejadagi fanni umumiy yuklamasini 40%ini auditoriyada o'taydi. 60%ini esa mustaqil o'qib o'zlashtiradi. Auditoriya soatlari 56%ga kamaydi. Talabaning mustaqil ta'limga ajratilgan vaqti 47%ga ortdi. Lekin mustaqil ta'lim tashkil etish haqida tizim va tushuncha yo'qsa, talabalarga vazifani to'g'ri bera olmaymiz. Bu ularning bo'sh qolib ketishiga sabab bo'lyapti. Endi mana bu talabimdan, bu fikrlarimdan kelib chiqib talabalarga azob berib, sarg'aygan qog'ozlarga referat yozishni talab qilish kerak emas, yangi usullardan foydalanish kerak. Keling mana bu yerdagi xorijiy davlat filiallaridan o'rganing. Chiqing xorijiy davlatlarga. Oddiy topshiriq bering. Osmondagi bolalar degan bir ko'rsatuv bor, platforma bor. Shundan bir iqtisodchining chiqishini ko'rib, o'sha bo'yicha bir tushunganlaringni yozib ket desangiz ham bu mustaqil ta'lim. YouTube'da o'sha Высшая школа экономики, Mishkani mana shu professorning ma'ruzasini bir eshitib ket desangiz ham u ham mustaqil ta'lim. Ha biz nima qilamiz? Referat yozib ket. U nima qiladi? Kompyuterdan oladi, shundagina pechat qiladi, olib keladi. Bola mehnat qilmayapti. Bugun bilasizmi? Xorijiy davlatlarda hammangiz borgansiz, boryapsiz.
Qayerga borgan bo'lsam men bibliotekasiga kirganman. Hamma davlatda biblioteka liq to'la. Bola o'tirganda oldida kamida 20 ta resurs kitob, dissertatsiya, jurnal turadi. Bolaning ovqati, suvi yonida turadi. Ko'chib kelgan bo'ladi. 24 soat ishlaydi biblioteka. Qayerda shunaqa sharoit yaratilgan? Qayerda u topolmaydigan jurnalga siz 12 millionga obuna bo'lib qo'ygansiz? Alma materga qaysi rektor obuna, qaysi biblioteka obuna? Problema высшей школы. Shuning uchun ham biz bugundan vazirlik mana rivojlantirish markazi topshirig'ini oldi. Bugungi yig'ilishni tashabbuskori ham mana shu markaz rahbariyati bo'ladi. Topshirig'ini oldi, biz yordam beramiz. Mustaqil talabani ishlashga o'rgatmas ekanmiz, natija bo'lmaydi. Biz bir tushunchaga yopishib olganmiz. Talabani bo'sh vaqti bilan ishlash, kechirib qo'yasiz. Agar biz o'quv jarayonini yaxshi tashkil qilsak, unga tegishli kerakli topshiriqlarni bersak, bola yostig'ini kutadi, faqat uxlashga harakat qiladi. U futbol o'ynaydi sog'ligi uchun birozgina, lekin u fandan ortmasligi kerak, lekin ming afs bo'lsinki, bolalarning bo'sh vaqtini biz avvalgi nisbatan ham ko'paytirdik. Nima bo'ladi bu? Qayerga ketib qoladi bola? Kino zallar hozir men ko'p ko'rmayapman, teatrlarga talabalarni ko'rmay, yaqinda bir panoramada bir filmni ko'rishga bordim men. Borishdan maqsad bir monitoring edi. Qancha odam kinoga kiryapti. Bir kun oldin premyerasi bo'lgan kinoda sanadim 12 kishi o'tiribdi. Biz o'rganib qoldik. Qat qilamiz, tavsiya qilib, g'urur etib talabani borishingiz. Siz o'shani afishasini universitetni o'ziga ostirib qo'ying. Targ'ib qiling, bu qanaqa odam bo'lgan, qanaqa film bu. Ana u ixtiyoriy bo'ladi. Shuning uchun ham birinchi bolaga ta'lim berishni, dars berishni, vazifa berishni, imtihon qilishni biz o'zgartirmas ekanmiz, tizimni obro'yi bo'lmaydi. Tanqidni asosiy nishoni bo'lib ketaveramiz biz. Oliy ta'lim muassasalari axborot resurs markazlarini shunga moslash kerak. Hurmatli rahbarlar, qancha pul bo'lsa sarflang axborot resurs markazlariga, xorijiy kitoblar, xorijiy jurnallar ko'paytirish kerak, ayni vaqti hozir. Nima smetangizga o'zgartirish qilib berish kerak bo'lsa, vazirlik tayyorlab beradi. Yaqinda 40 ta oliy ta'lim muassasasi ham moliyaviy, ham akademik mustaqillik bo'yicha qaror loyihalari ishlab chiqilgan. Bunga tayyorgarlik ko'rish kerak. Uchinchidan, fan dasturlari sillabuslarning talabga javob bermasligi. Sillabus fanning asosiy mohiyatini ko'rsatib beruvchi qo'llanma. Talaba shunga qarab fanni tanlaydi. Lekin qaysi oliy ta'lim muassasasi qilib bergandir, lekin hammasi ham emas, talabani qo'liga mana fanlar majmuasi, siz tanlang, xohlaganingizni o'qitamiz deb. Ko'pgina oliy ta'lim muassasalariga ertak bu. 4-chidan, kerakli fanlarni tanlashda talabalar uchun qiyinchilikni keltirib chiqaruvchi tizim yaratilgan. Yangi ixtisosliklarni ortiqcha joriy qilib, ular bo'yicha fanlar sonining ko'paytirilgani talabalarni qiynamoqda. Ortiqcha fanlarning mavjudligi talabalarni fanni to'g'ri tanlash imkoniyatini pasaytirmoqda. Ming afsus, bu yerda vazirlikning ham aybi bor. Vazirlikdan yana 50% almashadi. Agar uddalamasa, 2 haftani ichiga almashadi. Bu nima ahvol? Prezidentimiz aytib turdi, kerakli fanlar bo'lsa, kadrlar buyurtmachilari bilan maslahatlashinglar. Kerakli fan, kerakli ta'lim yo'nalishi bo'lsin. Mana shu yil yakuni bilan biz bunga erishishimiz kerak va mustaqillik berilayotgan oliy ta'lim muassasalari buni mustaqil o'zingiz bajarishingiz kerak. 5-chidan, ma'ruza mashg'ulotlarining auditoriya sig'imi kamligi va bu yo'nalishda cheklovlarning mavjudligi. Aksariyat oliy ta'lim muassasalarida auditoriyalar yetishmasligi tufayli darslar onlayn yoki bir necha smenada tashkil etilmoqda. Bundan tashqari o'qituvchilar yetishmasligi tufayli ma'ruza darslari tajribasiz, hali yetarli malaka va tajriba ega bo'lmagan yosh o'qituvchilarga berib qo'yilgan. Umuman eski me'yorlardan voz kechib buni hujjatini qilib beramiz. 100-500 kishi o'tirib o'qiydigan auditoriyalar va shu bilan dars soatlarini muvofiqlashtirish kerak. Bu ham xorijiy tajriba. Men ko'proq gapirdim. Yakunda yana gapiraman. Bitta ma'lumotni yana aytmoqchi edim. Shu kunlarda Jahon banki, Islom taraqqiyot bankining grantlari asosida 256 komplekt laboratoriyalar kelishi boshlandi. 26 ta oliy ta'lim muassasasiga yetkazib berildi. 60 ta oliy ta'lim muassasasiga shu yilning yakunigacha yetkazib berish rejalashtirilgan bojxona hujjatlari qilinyapti. Bu laboratoriyalar shunchaki qolib ketmasdan xizmat qilish kerak. Laboratoriyani olib, uni reaktivni ham olish kerak. Bu bo'yicha alohida yig'ilish rahbarlar bilan gaplashamiz. Bugun
bu ham ta'lim sifatiga aloqador bo'lgani uchun aytayapman. Men hozir so'zni ma'ruzachimizga beramiz. Mansurbekka men o'zi Toshkent davlat iqtisodiyot universiteti jamoasining yig'ilishiga qatnashmasa ham mayli degandim, chunki kredit modul tizimini samarali joriy qilgan yuridik universitet rahbariyatiga va jamoasiga, iqtisodiyot universiteti axborot texnologiyalari, mana hozir bu kishi o'zlari aytadilar, qaysi oliy ta'lim muassasalari, mana Urganch davlat universiteti o'zlari bularni taklif qilib, shuni yordam ber, tayyorlab ber, qilib ber deb talab turgan mayli hamma nomini hozir vaqt nuqtai nazaridan ayta olmayapman. Bu ishga kirishganlarga minnatdorchilik bildiraman va boshqa oliy ta'lim muassasalari kelib, boshqarma boshliqlari, dekanlar, kafedra mudirlari, dekan o'rinbosarlari kelib tajriba o'rganish kerak. Menda ikkita xulosa bo'lyapti hozir. Birinchidan, dekan o'rinbosarlari kredit modul tizimidan manfaatdor emas. Xohlagan odamini bahosini qo'ydirib bera olmay qoladi ekan. Bu birinchi sabab. Ikkinchisi, buni tushunmaymiz. Vaholanki bugungacha talaba, uning ota-onasi, o'qituvchilar 100% buni o'zlashtirib, buni bir natijasini bilish kerak edi. Bugun xalq talab qilyapti. O'zbekistonda kirish oson bo'lsin, oliy ta'limga o'qish qiyin bo'lsin deb. Buni tibbiyot oliygohlarida men ko'ryapman, mana kuni kecha vazirga shaxsan iltimos bo'lyapti. Falon kishi baholay olmagan Samarqand tibbiyot institutida yordam bering. Men so'rasam, adashmasam 104 nafar kursidan qolgan. Buyruqni o'zgartirib bo'lmaydi. Mana bu ta'lim sifatiga ijobiy ta'sir. Bu ham ura-ura bo'lib ketmasi kerak. Bu ham adolat bilan bo'lishi kerak. Bola o'zlashtirishi uchun o'qituvchi ishlashi kerak, topshiriqni qonuniy qilib berish kerak va uning natijasini olish kerak. Men hozir so'zni Toshkent davlat iqtisodiyot universiteti akademik faoliyat va registrator boshqarmasi boshlig'i, iqtisodiyot fanlari bo'yicha falsafa doktori Mansurbek Sultonovga beraman. Bu kishini juda yaxshi bir qo'llanmalarini o'zim ham o'qib chiqdim. Juda oddiy tilda yozilgan. Ota-ona ham tushunadi, talaba ham tushunadi. O'qituvchilarni ham joniga oro kiradi. Hozir bu bo'yicha ham topshiriqlar beradi. Sizga 20 daqiqa vaqt bersak yetadimi? Yetadi. Marhamat, prezentatsiyalar ham bor. Qalam qog'oz bilan yozib olib, bu prezentatsiyani keyin Zoomlarga yuklash kerak. Hamma universitetlar o'zining Telegram kanaliga tashlash kerak, o'qituvchilar bir o'tib chiqish kerak. Marhamat. Bu kishiga boring. Nima maqsad? Bu tarafga bu tarafga ekan. Nima maqsad? Assalomu alaykum. Ovoz kelmayapti, ovoz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hurmatli ustozlar va seminar ishtirokchilari. Hozirgi kunda oliy ta'lim tizimidagi yutuqlarimiz va shu bilan bir qatordagi ozroq kamchiliklarimiz haqida hurmatli vazirimiz to'xtalib o'tdilar. Biz shu kamchiliklarni to'g'ri tushungan holda oliy ta'lim tizimidagi olib borayotgan islohotlarni va ularning ichidagi kamchiliklardan o'zimizga vazifalar belgilab olishimiz zarur deb hisoblaymiz. Kredit modul tizimida barcha oliy ta'lim muassasalari bu yildan mana kredit modul tizimiga o'tgan bo'lsa, bu kredit modul tizimi o'zi asosan bizga nima beradi degan savol bo'ladi. Albatta, bu jahon tajribasidan barchamizga ma'lumki, avvalambor shaffoflik, pragmatizm va qolaversa talabaga to'g'ri yo'naltirilgan ta'limni beradi. Endi o'zimizga vazifalarni belgilab olsak, ya'ni O'zbekiston oliy ta'lim muassasalarida olib borayotgan ishlarning natijalaridan kelib chiqqan holda yuqorida o'quv rejalaridagi fanlar tarkibi kredit modul tizimining talab va maqsadlarga mos kelmasligi, mustaqil ta'limni tashkil etishdagi kamchiliklarni bartaraf etish
fan silabuslarını takamillashtirish ve ta'lim yo'nalishlarini optimallashtirish. Talabalarga xizmat ko'rsatish. Rejistr ofis orqali yagona darcha usulida tashkil etish. Katta sig'imli zamonaviy ma'lumot bazalarini tashkil etish va ta'lim jarayonini boshqarishni elektron tashkil etish, ya'ni raqamlashtirish. Bu bizning vazifalarimiz deb hisoblaymiz. Talabaning bir yillik o'quv yuklamasi, ya'ni biz o'quv reja haqida gapiradigan bo'lsak, slayd to'xtatib turing. Keyingi slayd. Talabaning bir yillik o'quv yuklamasi, ya'ni o'quv rejani tushunamiz barchamiz, chunki bu o'quv reja asosan talabaning o'quv yuklamalari aks qilgan o'quv reja hisoblanadi. Ya'ni yangi tizimda, kredit modul tizimida eski o'quv rejaga nisbatan yuqorida hurmatli vazirimiz ta'kidlab o'tdilarki, ya'ni auditoriya hisoblarimiz xalqaro standartlarga keltirilganda, ya'ni 1 yilda 60 kredit miqdordagi hisoblarni talabalar o'qiganda, ya'ni 40% ni auditoriya ta'limda hisoblaydigan bo'lsak, 720 soat bo'ladi. Bu degani eski tizimdagi auditoriya soatga nisbatan 56% ga kamayganini bildiradi va mustaqil ta'lim esa 47% ga oshyapti. Albatta, umumiy miqdorda esa bu 24% ga o'quv yuklamasida talabaning soati kamaydi degani. Bu bizga nimani beradi endi? Bu yerda talabalar endi ko'proq vaqti bo'sh qoldi emas. Biz aytayapmizki, kredit modul tizimida talaba o'rta hisobda 40% ta'limni auditoriyada ma'ruza yoki seminar ko'rinishida oladigan bo'lsa, qolganini mustaqil ta'limda olishi darkor. Ya'ni bu degani 1 soat auditoriyada bo'ladigan bo'lsa, 1.5 soat u mustaqil ta'lim olish kerak degan, ya'ni akademik soatda hisoblaydigan bo'lsa. Keyingi slayd. Talabaga yo'naltirilgan ta'lim. Barchamizga ma'lumki, biz talabaning bir kunda qanday vaqtlarini sarflashini ko'pincha hisob-kitob qilamiz. Mana 14 haftalik o'qish deb bo'ladigan bo'lsak bir semestrda. Agar 5 kunlik o'qish deb hisoblaydigan bo'lsak, o'rta hisobda eski tizimda talabalar bir kunda 7 soat o'qigan bo'lsa, ya'ni akademik soatda 3.5 paraga to'g'ri keladi o'rta hisobda. Kredit modul tizimida bir kunda 4 soat o'qiyapti. Eski tizimga nisbatan albatta bu 3 soat yana kam degani. Lekin mana shu qolgan vaqti, endi 4 soat auditoriyada ta'lim oladigan bo'lsa, bir kunda talaba 1.5 ga ko'paytirsak, yana 6 soat u mustaqil ta'lim olish kerak degani. O'sha 6 soatni qayerda o'tkazadi? Qanday usulda o'tkazadi va nimalarni o'rganadi? Bu savollarga barchasiga universitet yoki o'sha fanning o'qituvchilari aniq javoblar, aniq yechimlar va aniq belgilab berishi zarur deb hisoblanadi. Keyingi, mustaqil ta'limning ishlash mexanizmi. Biz mustaqil ta'limni qanday ishlatishimiz mumkin? Albatta, jahon tajribasini hisobga olgan holda mustaqil ta'limning asosiy shakli bu talabalar ko'proq axborot resurs markazlarida. Yuqorida vazirimiz buni aniq ta'kidlab o'tdilar. Va auditoriyalar ko'rinishida bo'lishi ham mumkin. O'z xohishlaridan kelib chiqib yoki qanaqadir loyihalar tashkillashi mumkin. Coursework deydi, boshqa deydi, yoki onlayn tarzda platformalardagi qaysidir vazifalarni olishlari mumkin. Yoki kichik guruhlar bo'lib ishlashi mumkin. Bu fanning maqsadlardan, fanning spesifikasidan kelib chiqqan holda har xil bo'lishi mumkin. O'shanda mustaqil ta'limni to'liq o'zlashtirgandan keyin esa imtihon natijalari muvaffaqiyatli bo'lishi lozim. Mustaqil ta'limning ishlash mexanizmida yana bitta narsani ko'rishimiz mumkinki, bizda hozirgi kunda oliy ta'lim muassasalarida olib borilayotgan jarayon talaba ma'ruzada yoki seminar ko'rinishida auditoriyada auditoriya hisoblarini ta'lim olyapti, undan keyin u imtihonga kiryapti. Jahon tajribasida auditoriyada olgan ta'limi bilan imtihonga kirsa, hech qanaqa muvaffaqiyatga erisha olmaydi. Fail bo'lib chiqadi, ya'ni yiqiladi. Jahon tajribasida auditoriyada olgan ta'limlarning ustiga mustaqil ta'limda o'zlashtirishi kerak bo'lgan bilimlarni ham o'zlashtirganda, yuqorida aytib o'tganimizdek, qanday usulda bo'lsa ham, bu bilimlar esa fan dasturida, ya'ni silabusda aniq ko'rsatilgan bo'ladi professor o'qituvchi tomonidan.
qaysi asosiy adabiyotdan va qaysi qo'shimcha adabiyotdan qaysi varaqlardan qanday ko'rinishlarda o'qib olishi kerakligini ko'rsatadi. Imtihonga kelganda auditoriyadagi olgan bilimlari plus mustaqil olgan ilmlarni qo'shib, keyin imtihon natijalari bu imtihon olinadi. Imtihonning natijalari shunda to'la o'zlashtirgandagina muvaffaqiyatga erishadi. Afsuski, hozirgi kunda aksariyat olib ta'lim muassasalarida hali mustaqil ta'limni to'g'ri shakllantirish mexanizmi to'liq yo'lga qo'yilmagan. Fan silabuslari o'zi qanday bo'lishi kerak degan savol tug'iladi. Albatta, fan silabuslari ham bu jahon tajribasi asosida oladigan bo'lsak, birinchi o'rinda fan haqidagi ma'lumotlar. Uning nechta kreditlik fanligi, qanaqa fanligi va keyingisi o'qituvchi, professor o'qituvchi haqida to'liq ma'lumot. Ism, familiyasi, qaysi binoda o'tiradi, qayerda o'tiradi, telefon nomeri va albatta biz bitta narsani aniq qilishimiz kerakki, professor o'qituvchining talaba bilan ishlash vaqti faqatgina rasmiyadagi darsda aks qilmaydi. Bu yerda qo'shimcha ravishda syllabusda har bir fanning o'qituvchisi bir haftada har bir fanga kamida 2 soatni talabalar bilan konsultatsiya, ya'ni fan yuzasidan muammolar va kamchiliklarni bartaraf qilish yuzasidan o'zining vaqtini belgilab qo'yishi lozim bo'ladi. Albatta bu syllabusda ko'rsatiladi. Qaysi fanning talabalari qaysi vaqtda qaysi auditoriyada professor o'qituvchi uni har doim kutishga tayyor ekanligi. Fanning maqsadi albatta yoziladi. Ta'lim berish usullari, metodikasi, fanning o'qitish jadvallari, kurs materiallari, asosiy va qo'shimcha adabiyotlar. Albatta asosiy adabiyotlar bitta yoki ikkita, uchta bo'lishi mumkin oshiq bilan. Qolgani qo'shimcha adabiyot alohida qo'shimcha adabiyot deb ko'rsatiladi va mana shu qo'shimcha adabiyotlardan syllabusda talaba mustaqil ta'limni qaysi har bir mavzuga kelganda qaysi qismini auditoriyada o'qituvchidan oladi-yu qaysi bilimni, qaysi qismlarni qo'shimcha adabiyotlarning qaysi varaqlardagi qaysi mavzudan olishganligi aniq ko'rsatiladi. Va baholash mezonlari shu bilan bu yerda universitetning akademik siyosat haqidagi ma'lumotlarni ham aks qiladi. Bu bo'yicha hali keyingi uchrashuvlarimizda xudo xolasa aniq ko'rsatmalar bilan silabusni tuzish bo'yicha master-klasslar tashkil qilish niyatimiz bor. Endi registrar ofisining ahamiyati. Keyingi vazifamiz. Bu registrar ofis, ya'ni talabalarga bir joydan turib xizmat ko'rsatish. Albatta biz talabalarni universitetlarda faqat o'qitish emas, universitetda bugungi kungacha mana hisob-kitob qilinadigan bo'lsa, 40 dan ortiq tur xizmat ko'rsatilar ekan. U talabalik haqida guvoh ma'lumotnoma olishmi, guvohnoma olishmi, yotoqxonaga joylashishmi yoki kontrakt pul to'lashmi yoki transkriptini olishmi va hokazo qanchadir xizmatlar ko'rsatiladi. Bu registrar ofisini mana hukumatimiz tomonidan Davlat xizmatlari agentligi tomonidan tashkil qilingan markazlar singari ishlatish mumkin. Mana shu markazlar qanday xalq uchun muhim ahamiyat kasb qilayotgan bo'lsa, og'irini yengil qilayotgan bo'lsa, xuddi universitetlarda ham shunday mexanizm bo'lib ishlaydi albatta. Bu albatta talaba uchun vaqtdan unumli foydalanish, navbat kutishlarning oldini olish, oshkoralik va shaffoflikni ta'minlab beradi. Albatta bular rejistr ofisining yo'lga qo'yishda eng kerakli bo'ladigan muhim narsalar bu ma'lumotlar bazasi, ya'ni universitet raqamlashishi kerak. Bu raqamlash haqida yuqorida hurmatli vazirimiz alohida ta'kidlab o'tdilar. Endi axborot ust markazlari bu haqda ham ko'p to'xtalib o'tirmaymiz, chunki hurmatli vazirimiz axborot ust markazlari jahon andozalarida qanaqa bo'lish haqida aniq ko'rsatmalar berdilar. Albatta, talabaning o'zlashtirishi uchun yangi adabiyotlar bilan ta'minlash lozim. Birinchi o'rinda va talaba bo'sh vaqtini, eng ko'p vaqtini biz bo'sh vaqt deb aytyapmiz, aslida o'qishi kerak bo'lgan vaqtini bu ko'proq axborot resurs markazlarida o'tkazadi. Shunday ekan, axborot resurs markazlari chinam har tomonlama zamon talablariga mos keladigan bo'lishi kerak. Qishda ham, yozda ham talaba shu yerga avtomatik ravishda o'zi magnitdek tortib oladigan darajada shakllantirishimiz lozim deb hisoblanadi. Endi kredit modul tizimida ma'ruzalar zallarining ahamiyati. Mana yuqorida hurmatli vazirimiz ta'kidlab o'tdilar, o'qituvchilar, professor o'qituvchilarning o'quv yuklamasini ortib ketishi. Albatta, o'quv o'qituvchilarning
o'quv yuklamasini ortib ketishi albatta mana shu mayda guruhlarning ko'payib ketishi birinchi sabab bo'ladi. Keyin bu natijada oqibatda professor o'qituvchilar aytgandek ko'p 4-5 ta fanni yoki 6-7 ta fandan dars berish kerak bo'ladi. Albatta bu ta'lim sifatiga salbiy ta'sir qiladi. Bu ma'ruzalar zallarini ham tashkil qilganda albatta o'sha akustikalarini boshqalarni hisobga olgan holda jahon andozalari asosida tashkil qilish bu universitetga ham iqtisodiy jihatdan ham kredit modul tizimining yechimlarini yechimi sifatida va albatta hozirgi kunda mana xorijiy tajribaga ega bo'lgan yoki vatandoshlarimiz yoki xorijda yurgan boshqa professor o'qituvchilarni jalb qilish oliy ta'lim tizimida juda yaxshi rivojlangan bu tizim. Albatta, endi biz bitta fanni 50 tadan 6 ta guruhga bo'lib o'tsak, o'qituvchi bitta guruhga o'tishi mumkin, qolganiga boshqa o'qituvchi o'tishi mumkin. Biz bunday ma'ruzalar zalini tashkil qiladigan bo'lsak, o'sha xalqaro tajribaga ega bo'lgan, yetuk bilimlarga ega bo'lgan professor o'qituvchining ma'ruzasini tinglashga barcha talabalar muvaffaq bo'lishi mumkin. Va hokazo buning yutuqlari ko'p. O'quv jarayonini raqamlashtirish albatta, hozirgi kunda oliy ta'limda jadal juda chuqur raqamlashtirish tizimini ishga amalga oshirilmoqda. Ulardan bittasi mana Themis platformasini misol keltirish mumkin. Yoki bo'lmasam, ayrim universitetlar o'zlari alohida platformalar yaratib olgan, ya'ni o'quv platformalari. Albatta, hozirgi kunda bu ta'lim tizimini raqamlashtirish talabalarga qanday qulayliklar keltiradi? Albatta, birinchi o'rinda talaba bilan professor o'qituvchi, ya'ni universitet o'rtasidagi mobillikni yaxshilab beradi. O'quv materiallarini qo'yish mumkin bu yerda. Talabalarning baholarini e'lon qilish mumkin va hokazolar. Ish beruvchilar va bo'sh ish o'rinlari haqida ham ma'lumotlarni almashinib borish mumkin. Onlayn darslarni tashkil qilish mumkin. Aksariyat universitetlar tushunishi mumkinki, bu ta'lim platformasi deganda faqatgina ta'lim platformasidan foydalanamiz, bu onlayn o'quv shakli onlayn tarzda o'tganda foydalanamiz deb o'ylaydilar. Yo'q, aksincha bu xorijiy tajribani hisobga oladigan bo'lsak, o'quv shakli qanday bo'lishidan qat'iy nazar barcha oliy ta'lim muassasalarida ta'lim platformasi ishlatiladi. Bunga misol keltirib, mana shu modul platformasini misol keltirishimiz mumkin. Mana Themis platformamiz ham ko'p qismlarni qamrab olmoqda hozir kunda. Masalan, uchun modul platformasini o'rnatish uchun universitetlardan hech qanaqa xarajat talab qilinmaydi. Bu internetda ya'ni hech qanaqa xarajatlarsiz buni yuklab olib ishlatish mumkin. Albatta, bu platforma xalqaro ta'lim standartlarini hisobga olgan holda ishlab chiqilgan. Bu platformalarning afzallik tomoni qaysi davlatning professor o'qituvchisiga dars bersangiz ham onlayn tizimda bo'ladimi, boshqa bo'ladimi? Bu platformadan to'g'ridan-to'g'ri foydalanib biladi va boshqa universitetlarning platformalariga integratsiya qilish juda ham oson. Shu bilan bir qatorda dars jadvalini elektronlashtirish haqida ko'rsatma bo'ldi yuqorida vazirimiz tomonidan. Albatta, hozirgi kunda aksariyat universitetlarda dars jadvallari haligacha eski tizimda olib borilayotgan bo'lsa, shu bilan bir qatorda ayrim universitetlar dars jadvallarini raqamlashtirib bo'ldilar. Dars jadvallarini raqamlashtirish bo'yicha ham hech qanaqa mablag' talab qilinmaydigan faqatgina mutaxassis tomonidan jiddiy yondashib ishlansa bo'ladigan maxsus programmalar mavjud. UDPH programmasi bor, mana bu yerda ko'rsatib o'tyapmiz, yoki Themis platformasining ichida ham mavjud. Agar dars jadvalini mobil ilovalargacha ishlab chiqish mumkin bo'lsa, hattoki buning qulay tomonlari bir vaqtning ichida professor o'qituvchi tomonidan yoki talaba tomonidan hech qanaqa stiklar bo'lmasligini va barcha uchun qulayligini yaratib beradi. Yuqorida gapirmoqchi bo'lgan, aytmoqchi bo'lgan vazifalarimiz va nimalarimiz shulardan iborat edi. E'tiboringizga uchun rahmat. Salomat bo'linglar. Rahmat sizga. Hurmatli hamkasblar, o'zi bu mavzu bo'yicha moderatorimiz ham, o'zimiz ham, bu ma'ruzachimiz ham soatlab gapirishi mumkin, lekin bu yerda bu tizimni o'zlashtirgan, chet elda o'qib kelgan juda ko'p hamkasblarimiz ishtirok etyaptilar. Bitta narsa bo'lishi kerak. Biz shu yangilikni o'zlashtirishni xohlashimiz kerak bo'ldi.
Bu söz başka yol yok ekanligini anglasak bo'ldi. Mana shu prezentatsiya yuklanadi. Har bir o'qituvchini smartfonida stolining ustida bo'ladi. Adabiyotlar tavsiya qilinadi, faqat buni o'zlashtirish kerak, tamam. Hurmatli rahbarlarga shunday topshiriq bo'ladi. Talabalarning haq huquqlarini ta'minlash kerak. Ularning birinchi huquqi ularni bilim olishi. O'zi xohlagan bilimni olishi kerak ular. Ikkinchisi professor o'qituvchilarning haq huquqlari. Shuning uchun ham bugun 5 gacha tugatayrik deyapman, undan keyin yig'ilish bo'lmasligi kerak deyapman. O'zi shanba kuni qilmasligimiz kerak edi. Ko'p ta'lim muassasalarida 5 kunlik, lekin boshqa vaqt dars bo'ladi. Bugun men o'qituvchilar meni eshitishini xohladim. A bugun men aytayotgan har bir talab Muhtaram prezidentimizni ta'lim oldiga qo'ygan talablar hali eshitasiz. Juda katta o'zgarishlar kutilyapti. Lekin men bitta narsani ochiq aytib qo'yaman. Ko'pincha aytmaslik kerak bo'lgan gaplarni ham aytaman. Vazir sifatida agar shunda ishlab tursam shu lavozimda endi qaysi oliy ta'lim muassasasida rektor kadr masalasi ko'rilsa, prorektorlarni ham qo'shib ko'rishni men so'rayman. O'zimdan katta rahbariyatim. Chunki shunaqa prorektorlarimiz bor. 6 rektor bilan ishladim, 4 rektor bilan ishladim. Ko'rasan hali deydigan o'ziga yarasha. Qo'shtirnoq ichidagi rahbarlarim bor. Bu gap dekanlarga ham taalluqli. O'zgarishni istamayotgan, o'zgarishga to'g'anoq bo'layotgan rahbarlar xohlaydimi, xohlamaydimi? Bu yil bo'lmasa kelasi yil, baribir bu safda bo'lmaydi. Eng yaxshi yo'li o'zgarish. O'zgarishimiz kerak. O'z ustimizda ishlashimiz kerak. Mana hozir rektorlarimiz kim? Xorijga boraman desa, men 2 kun yana qo'shib yurib keling deyman. Mana bu oliy ta'lim muassasalariga ham kirib, tajribasini olib keling deyman. Yo'q, bormaysiz degan gap yo'q hozir. Buni natijasi bo'lish kerak. Ikkinchisi mehnat qonunchiligi masalasi. Mana shu paytgacha rektorlarning tavsiyalari hammasini hukumat eshitdi bizdan. Qancha o'zgarishlar bo'ldi. Endi hozir birdan-bir vazirlikni ham, rahbariyatni ham so'rovi mehnat qonunchiligiga o'zgartirish kiritib, shartnomani joriy qilishdi. 1 yillikmi, 2 yillikmi, 5 yillik konkurs degan eski narsa bo'lmaydi endi. Mana hozir bitta nomini aytmayman, bu anti-reklama bo'lib ketadi. Oliy ta'lim muassasasida 2 vazir yonma-yon o'tirib, o'qituvchilar bilan suhbat, ularni bir loyiq, noloyiqligini bir ko'rish bo'layapti. Oho, norozilikni ko'rsangiz agar hayron qolasiz. Bu ishga shuncha qiziqish bor ekan, buncha huquqni bilar ekan. Talab bo'lar ekan, shuni bolalarga bilim berishda sarflaganda edi, bu narsaga hojat qolmas edi. Yadagi muhit kurakka turmaydi. Lekin juda ham bu o'zi rektor bo'lib ishlaganda ham ko'rganman. Ishdan bo'shash haqida gap ketsa 180 gradusga o'zgaradi, chunki yuqori haq to'lanadigan hurmatli joyiga qo'yilgan sohaga aylandi oliy ta'lim. Ishni yo'qotishdan qo'rqqan odam ishlaydi-da. Boshqa yo'l bilan ishda odam lavozimini saqlab o'tirmaydi-da, o'tirgan joyini. Umuman o'tdi u davr endi. Keyingisi, hozirgacha oliy ta'lim muassasalarida akademik qarzdorliklar oxiriga yetmagan. Akademik qarzdorlik bo'la turib kursdan o'tgan agar holat uchrasa, moliyaviy jazo qo'llaniladi. Endi audit boshqarmasi faqat shu bilan ishlaydi, bir ko'rib qo'ying hurmatli rektorlar, o'quv boshqarma, o'quv prorektorlar gumanizmga borgan bo'lsa, bu tartibsizlikni keltirib chiqaradi. Keyingisi hozir yana bitta g'oyani ilgari suryapmiz. Hukumatimiz bizga yordam beryapti. Umuman qabul jarayonini 31 avgustgacha tugatish kerak. Magistraturani ham, bakalavrni ham, maxsus sirtqini ham, sirtqini ham hammasini tugatish kerak. Hozirgacha davom etyapti. Kontrakt to'lash masalasi. 20-noyabr aytildimi? Tartib bo'lishi kerak. 20-noyabrdan keyin cho'zmaslik tarafdoriman, men bunga qat'iy turaman. Marhamat qilib ota-ona bor, talaba bor. Bir yil mobaynida tartibni ham hurmat qilish kerak. Endi 2 muhokama bo'ldi deb buni cho'zaversak, ta'lim nima bo'ladi, tartib nima bo'ladi? Ta'limda o'ziga yarasha qattiqqo'llik ham bor, gumanizm ham bor, hammasini oltin o'rtalig'ini topib olish kerak bo'ladi. Endi hurmatli hamkasblar, umuman bir borada vazirlikning ishida ham kamchiliklar bo'lgan, mana vazirlik huzurida oliy ta'limni rivojlantirish tadqiqotlari va ilg'or texnologiyalarni tatbiq etish markazi ishlaydi. Bu markaz nima ish qilishini men rektor bo'lganimda bilmaganman. Meni aybim bo'lsa kerak endi, chunki ko'rinmagan ish. Diplom bergan, keyin men odamim diplomni korishogini olib ketardi,
Keyin o'quv qo'llanma darsliklarga bir guvohnoma beramiz. Ikkita ishini bilardim, boshqasini bilmasdim. Kitob chiqarardi. Endi bo'lmaydi bu. Bu oliy ta'lim muammolari bilan shug'ullanish kerak. Mana bu ishlarni boshiga turib qilish kerak oliy ta'lim muassasalariga. Oliy ta'lim muassasalari bularni tanish kerak, meni tanishdan oldin. Shuning uchun rahbarini ham almashtirdik. Hozir hammasi almashadigan bo'lib turibdi. Oyliklar oshdi. Hatto vazirlikda ma'naviyat ma'rifat markazi tasavvur qiling 1 million 200 1 million 400 oylikka poytaxtda ishlab yurgan. Ularni ham oyligiga juda ko'p miqdorda ustama berish hukumatimiz hal qilib berildi bu yer. Umuman bu masalada muammo qolmadi. Elektron ta'lim markazining ahvoli yaxshilandi hozir. Ularga ham ustama berish mumkin. 10 milliard atrofida puli bor hozir ularda. Umuman o'zgardi. Endi bu markazni O'zbekistonda oliy ta'lim degan jurnalini qilmoqchimiz. Biz bo'lgan bir vaqtlar jurnal. Men 11 oy vazir bo'lib bilmagan ekanman shu markazning jurnali borligini. Bittasi menga olib kirilmagan. Mana endi bu O'zbekistonda oliy ta'lim degan jurnalni kafedra mudirlari, professorlar, o'qituvchilar izlash kerak. Ertaga vazirlikdan tavsiyaviy deb majburlab obunani tashkil qilish kerak emas. Oliy ta'lim muammolari ochiq yozilishi kerak. Kredit moduli bo'yicha tavsiyalar berilishi kerak. Oyida bitta soni chiqishi kerak. Men bu jurnalni rahbariyatga taqdim qilishga uyalmasligim kerak. Ikkinchisi, mustaqil ta'limni tashkil etish bo'yicha xorijiy mamlakatlar tajribasini chuqur o'rgangan holda tahliliy ma'lumotlar hamda uslubiy tavsiyalar tayyorlash kerak bu markaz. Berish kerak o'qituvchilarni qo'liga. Hadi o'qituvchilarni tanqid qilishdan va yiroqlama, yo'l ko'rsatishimiz kerak. Besh yil katta islohot uchun bu juda tarix oldida katta yo'l emas bu. Lekin majburmiz hozir o'zgarishga. Chaqiriq bu. Keyingisi, barcha oliy ta'lim muassasalari uchun reja grafik asosida kredit modul tizimining mazmun mohiyatini tushuntirish bo'yicha seminar trening tashkil qilinishi kerak. Kerak bo'lsa sertifikat beringlar o'qituvchilarga bu kredit modul tizimini endi imtihon qilish kerak emas o'qituvchining nafsoniyatiga tegadi. Mana yaqinda men vazir bo'lib turib, professorlik unvoni uchun imtihon topshirdim. Qanchalik to'g'ri? O'zim topshirganim uchun men ko'tarmadim bu masalani. Qanday qilib rektor imtihon topshiradi, dekan imtihon topshiradi? Shu jarayon ichida yuribdi-ku bular. Men beraman fikrlarimni bu bo'yicha ham. Keyingisi, kredit modul tizimi bo'yicha professor o'qituvchilar amalda foydalanishi uchun oddiy, sodda va tushunarli tarzda maxsus o'quv qo'llanmalar tayyorlansin. Shunday o'quv qo'llanma qilinglar talaba uchun alohida, ota-onasi uchun alohida. Jamoatchilik uchun alohida, professor o'qituvchi uchun alohida. Uni hammasini bitta qilib yozib tayyorlash kerak emas. Qo'llanmalar berish kerak. Elektron variantini qo'yish kerak, o'ziga yuklab olsin. Shart emas uni sotish ham. Oliy ta'lim muassasalari o'quv reja va fan dasturlarini xatlovdan o'tkazish bu faqat aytib kelinayapti. Bu shunchalik og'ir protsessmi bu? Har bir ta'lim sohasi bo'yicha ishchi guruhlar qilib, qaysi fan kerak, qaysi fan o'tdi, muddati o'tdi u fanni kerak emas. Hozir prognozlar ketyapti. 10 yildan keyin shunday ta'lim yo'nalishlari bor kerak emas. Ammo zo'r. Super kontrakt o'qityapmiz bolalarga. Keyingisi oliy ta'lim muassasalarida ta'lim sifatini monitoring qilish, natijalar asosida maxsus uslubiy tavsiyalar ishlab chiqilsin. Unda respublika oliy ta'lim muassasalari rahbariyatining vazifalari aniq belgilab qo'yilsin. Bu bo'yicha ham endi markaz shug'ullanadi. Qancha pul kerak bo'lsa, olasizlar. Umuman mana bugungi ta'lim sifati bo'yicha tavsiyalarni agar rektorlar bizga hammamiz birgalikda qilsak, binoda muammo qolmaydi hozir. Raqamlashmagan. Birinchi farra hamma joyda leksiya qo'yiladi, ikkinchi farra amaliy qo'yilgandan keyin auditoriya yetmay qoladi. Uni agar elektron xaritasi bo'lsa, bora qaysidir oliy ta'lim muassasalari. Yani hech narsa yo'q deyishdan yiroqdaman, lekin hammada bo'lish kerak va bu oddiy narsa bo'lish kerak, bu so'raladigan narsa bo'lmasligi kerak. Uyalib bu topshiriqlarni beryapman hozir. Mana shu masalalarda markaz faol bo'lishi kerak. Umuman o'tiring. Hurmatli yig'ilish ishtirokchilari, va'da vafosi bilan biz bitta shu kredit modul ta'lim sifati bo'yicha bitta platforma yaratamiz. Mana bugun ko'pgina rektorlarimiz, prorektorlarimizdan 824 qarorni ham ko'p joyini o'zgartirish kerak. Uni yangi tahrirda qabul qilish kerak. Juda ko'p kamchiliklar bor edi. Chunki zamon bilan bog'liq. Men kamchilik bilan qabul qilindi deyishdan yiroqdaman, boshqacha talqin qilish kerak emas. Shiddat bilan o'zgaryaptimi, o'zgarishlarni biz ifodasini yerda aks ettirishimiz kerak bo'ladi. Keyingi masala jamoat ishlari. Hammasida biz faol bo'lishimiz kerak. Mana yubileylar bor, bag'rikenglik haftaligi bor. Buni hammasi
universitet hududida juda yuqori saviyada o'tkazilishi kerak. Mana yashil makon dasturi 40 kunlik amalga oshirilyapti. Universitetingizning hududida ishlashingiz kerak. Universitet hududi obod bo'lishi kerak, daraxtlar ekilishi kerak, gullar bundan tashqarida emas. Mana shunday tartibda amalga oshirilishi kerak. Agar bugun biz savol-javob tarzida qilsak juda ham yig'ilishimiz cho'zilib ketadi. Bugun bütün ommaga bu yig'ilishimizni tajriba tariqasida biz namoyon qildik, havola qildik. Endi bu qanday reaksiya bo'ladi bilmadim, lekin Oliy ta'lim vazirligi o'zgarishni talab qiladi va o'zgarishga majburmiz. Oliy ta'lim juda eng ko'p muhokama qilinayotgan soha hozir. Hozir e'tibor bersangiz, yaxshiliklarni bir arzimagan narsalar yopib ketyapti. Shu bilan qaysi xonadonda farzandi birozgina harakat qilgan bo'lsa o'qishga kirdi. Hamma rahmat aytdi shaffoflik uchun muhtaram prezidentimizga, yaratilayotgan tizimga, hukumatga. Buni bir arzimagan voqelik bilan, e'tiborsizlik bilan mana hozir uyga ketamiz hammamiz, bu o'tib o'ylashimiz kerakda. O'zgarmasak bo'lmas ekan deyish kerak. Mehnat qonunchiligiga o'zgartirish kiritgandan keyin ishdan bo'shatish hech narsa bo'lmay qoladi, lekin hammamizni farzandimiz bor, mahallamiz bor, ota-onamiz bor, shogirdlarimiz bor. O'ylaysiz, mana shu hurmatli blogerlarimiz, ommaviy axborot vositalari, jamoatchilik bir post qo'ysa agar Facebookga falon vazir ketsin desa, bu bilasizmi, ota-onasiga, farzandlariga qancha ta'sir qiladi. Uni ham do'stlari bor, kursdoshlari bor. Ming afsus, hozir asossiz bunaqa muhokamalar ham ko'payib ketdi. Xulosa qilarmiz balkim, faqat tizim ishlash kerak. Siz bizni yuzimizni yerga qaratmasligingiz kerak. Har bir o'qituvchi o'zini vazifasini qilish kerak. Auditoriyaga tayyorlanib kirish kerak, yangilikka intilish kerak. Shogirdga berganda, farzandga berganda mehr berish kerak. Hammasi yaxshi bo'ladi. Tez kunda yana ham yaxshi suratlarda o'zgaramiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Bugun yig'ilish avvalida men bu topshiriq edi. Rektorlarimiz, rahbariyat yig'ilishni davom etkizish kerak emas. Ta'lim sifatini yaxshilash bo'yicha biz platformani e'lon qilamiz kanalimiz orqali. Mani smartfonimda ulangan bo'ladi. Faqat iltimos, jo'yali takliflaringizni bering. Navbatdagi hujjatlarda biz uni aks ettiraylik. Bosh studiyada qatnashayotgan vazir o'rinbosarlari, hurmatli boshqarma boshliqlarimizda fikrlar bormi? Yetarlimi? Hammalaringizni fidoi kasblaringa, ishlaringa men faqat omad tilayman. Va iltimos qilaman, O'zbekiston oliy ta'lim tizimiga dog' tushadigan har qanday noxush holatdan biz iroda bo'lishimiz kerak. Biz tarbiyachimiz. Boshida olimlarga men ozgina ta'rifam berdim. Endi biz ko'ramiz buni reaksiyasiga qarab. Talabalar bilan xuddi shunday platformada biz yig'ilish o'tkazamiz. Kerak bo'lsa ota-ona, ommaviy axborot vositalari hammalariga bu yilgi qabulni biz nisbatan avvalgi yillarga nisbatan ham yaxshiroq o'tkizdik. Bu ko'p yildan buyon yaxshilikka qarab ketyapti. Yuzimiz yorug'. Biz har qanday ochiqlikka tayyormiz. Salomat bo'linglar. Tugatsangiz bo'ladi, o'chirsangiz bo'ladi.